Buni shundoq oldin Ha, artaman, a? Oldin artasiz. Mana, qizlar, zo'r губка olib kelishibdi, iz qoldirmaydigan deysizda. Suvga tiqib olib, keyin yana artib berasiz, izi bitta ham qolmaydi deysiz. Qizlar deymanmi, ayollar demaymanmi? Yo'q, qizlar, kelinlar during. Ketdik. G'alati bo'larkan. Kameraga qarab ayting. Mana, qizlarjonlar. Mana, qizlarjonlar, kelinlar, qaranglar, manga shunaqa zo'r губка olib kelishdi. Shundoq artsanglar, umuman dog'i qolmas ekan. Mana, qaranglar. Suvga. Yuvib qoldiyu suvda. Yo'q, e. Mana, yuvib qoldiyu suvda. Voy, yaxshi qattim губка edi, rosa ishlatdim. Ne, suvda yuvib bo'ladi. Yuvib qoldi, suvga solishim bilan erib ketdiyu. Aldashibdi Diloba. Voy, yo'q, yaxshi губка edi. Diloba, yuvib qoldiku. Voy, qanidim man. Nima qildingiz, oyijon? Qildilar. Yo'q, shunda tiqdim, bo'lib tiqishi bilan yuvib qoldi. Voy. G'ir etdi. Qayoqqa ketdi? Reklamaga oluvdimi? Balki Qayoqqa ketdi? Bunga anaqa tiqish kerak edi, latta tiqish kerak edi. Ha, shunga tiqdik-ku. Mana shuni eritib, keyin latta tiqish kerak edi.